3, 2, 1, bitti. Bizda efir bor, hali mikrofonlar yoqmadi. Toshkentdan gapiramiz. Ha aziz do'stlar, Toshkentdan gapiramiz. Toshkentning ham qoq yuragi bo'lgan Toshkent kimyo texnologiya institutidan, lider yoshlar xonasidan gapiramiz. Assalomu alaykum aziz talabalar va hurmatli ustozlar. Bu kunni eslab qoling. Bugun bizda tarixiy kun. Institutimiz ovozi ilk bor jonli ravishda, jonli efirda yangramoqda. Добрый день, дорогие студенты и преподаватели. Да-да, вы не ошиблись. Это первый, самый долгожданный и самый позитивный эфир радио Ташкентского химико-технологического института. Endilikda institutimizda nafaqat fan, balki yaxshi kayfiyat ham qaynaydi. А в эфире мы, ваши ведущие, Жасмина и Олег. Сегодня мы начинаем новую страницу нашей жизни нашего института. Полную идей, музыки и вдохновения. Quloq soling, ilhomlaning va tabassum qiling. Chunki bu yerda sizning kayfiyatingizni ko'tarish uchun hamma narsa bor. Сегодняшний день для нас особенный, ведь свой первый выпуск мы начинаем вместе с человеком, который своим примером вдохновляет студентов, поддерживает каждую новую идею и всегда открыт к новым инновациям. Он настоящий лидер, профессор своего дела, ректор Ташкентского химико-технологического института Усман Мадишулаевич. Assalomu alaykum. Yana bir bor assalomu alaykum ustoz. İlk radio efirimizga vaqt topib kelganingiz uchun katta rahmat. Ba'zi bizga, ya'ni lider yoshlarga ishonib alohida xona ajratib berganingiz sababli sizga minnatdorchilik bildiramiz ustoz. Kattagan rahmat. Мадишулаевич, спасибо вам, что вы сегодня с нами. Для нас это очень большая честь. Мы подготовили несколько вопросов для вас. Если вы разрешите, то мы начнем их задавать. Marhamat. Уважаемый ректор, вы побывали во многих зарубежных странах, таких как в Германии, в Индии и во многих высших учебных заведениях. Каково ваше мнение о студенческом радио, подобному нашему, в международных университетах? Universitetlarda talabalarning faolligi nafaqat bu ilm-fanda, balki ularning ijtimoiy hayotida ko'rinadi. Mana shunday radio studiyalar jahonning yirik universitetlarida mavjud talabalar tomonidan yuritiladi. Va talabalarning kunlik ishtiyoqlari, ularning hayoti, qaynoq hayotlarining bir auditoriyaga olib chiqish, tengdoshlariga bo'layotgan tadbirlar, bo'layotgan turli musobaqalar to'g'risida axborot yetkazib berishning asosiy vositalaridan biri. Bugungi kunda internet mavjud deyishingiz mumkin, lekin internetda ham radio mavjud. O'shaning uchun radioning bu asosiy axborot yetkazuvchi bir makon deb ko'rishimiz mumkin. Dunyoda bu mavjud. Juda chiroyli fikrlar, rahmat ustoz. Ustoz, ikkinchi savolimiz, ustoz, biz bilamiz, siz doimo yoshlarni qo'llab-quvvatlab kelasiz. Mana hozir ham vaqtingiz ziq bo'lishiga qaramasdan radiomizga vaqt ajratdingiz. Ustoz, bu radio lider yoshlar jamoasining loyihalaridan biri. Siz o'zingiz bizdan kelajakda yana qanday proyektlar, loyihalar kutyapsiz? Qanday loyihalar qilsak talaba yoshlarga va institutimizga foydaliroq bo'ladi? O'z xalqaro tajribangizdan kelib chiqib, bizga tavsiya va maslahatlar bersangiz. Albatta, talabalarning hayoti nafaqat bular auditoriyadagi ma'ruza, seminarlar bilan bog'liq, balki mana shu ma'ruza, seminarlardan o'ziga saboq olib qiziqarli mavzularni ochishda, ya'ni startaplar, loyihalar, qandaydir aytaylikki birgalikda jamoa bo'lib, komanda bo'lib, biron bir muammoni o'zi xohlagan, ustozlarni yetaklagan, ma'qul bo'lgan jarayonlarda qaynash kerak. Buning uchun sizlar uchun barcha eshiklar auditoriyalarda, binolarimizni ochib, faqat qiziqishiga
qarab talabalar birlashishi kerak. Bu sport bo'ladimi, bu ilm bo'ladimi, innovatsiya bo'ladimi yoki she'riyat bo'ladimi, bu yerda tasviriy san'at bo'ladimi, qiziqishiga qarab turib shu ijtimoiy deyiladi, ijtimoiy makonlar yaratish kerak. Birgalikda do'stona mana shunday harakat bo'lsa biz qo'llab-quvvatlaymiz. Mana hozir mo'jazgina mana shu radio studiyaning ochilishiga ham hozir birinchi kunimiz, lekin men talabalarga ayniqsa mana bizning neft va gaz texnologiyalari fakultetidagi yog'ochsozlik texnologiyasi. Mana shu guruhdagi talabalarga men bitta e'lon qilmoqchiman, Eksprompt bilan mana shu joyni jihozlashda bitta loyiha qilib berishsin. Chiroyli bir mebel jihozni loyihasini berishsin, biz unga moliya ajrataylik. Zamonaviy o'zlari yoshlarga ma'qul bo'lgan, aytaylik, yuqori texnologiyalarga yaqinroq bo'lgan joylashuvni, studiyani bizga chizib, ko'rsatib berishsa, biz tayyormiz. Men aytmoqchimanki, mana bitta loyiha tug'ildi. Shu ta'lim yo'nalishi bo'yicha. Siz jurnalistika bo'yicha vaholanki ertaga muhandis bo'lasiz, lekin ishtiyoqingiz Jasmina bilan birgalikda jurnalizm, radio jurnalizm yo'nalishida ketadigan bo'lsa, bu ham sizga qo'shimcha bir e'tirof, qo'shimcha bir o'ylagan, harakat qilgan, niyat qilgan qirralaringni, qobiliyatlaringni ochadi. Mana shuning uchun doim izlanishlar bo'lish kerak. Yoshlar uchun hamma eshikni ochib, bugungi kunda faqat bir narsaga emas, bir nechta yo'nalishlarda odam o'zini sinab ko'rish kerak. Mana o'shanda qaysi maqbul bo'lsa, qaysida siz e'tirof etilsangiz, qaysida ko'proq auditoriya yig'ib olsangiz, mana shu sizning yutug'ingiz bo'ladi. Bu muhandislik bo'ladimi, bu jurnalistika bo'ladimi, bu aytaylik she'riyat bo'ladimi yoki aytaylik o'sha kasb hunar bo'ladi. Bu yumshoq ko'nikmalar deyiladi. Aslida umumlashtirib mujassam qiladigan bo'lsak, mana shularni rivojlantirish juda muhim. Siz o'sha asosiy fandan tashqari shu jihatga ham e'tibor bersangiz, ertangi mehnat bozorida o'z o'rningizni topasiz. Спасибо большое, прошу говорить. Ваши слова обязательно вдохновляют всех нас на новом успехе. At least we have a sort of question in English. Okay. If you met your younger self back in the student days, what advice would you give to yourself now? Of course, it's a very interesting question. My answer will be in this way: just you should follow your hearts. What your heart says you today to perform, to implement. And you are very young generation, and we call it a Z generation. And you playing with many devices like toy. But you should understand future. It's not just today, and you should work very hard to get knowledge from your professors, and by the same time you should also enjoy the life. You should follow what you want to do with your friends, with your classmates, and not only coming to listen lecture, but also create something. To be creative, to be very joyful, to be young as you today. Thank you for your answer. Rahmat ustoz, suhbatimiz yakunida tilaklaringiz va jamoamiz haqida fikrlaringizni bilmoqchi edik. Salomat bo'ling. Talabalar ovozi sahifasi. Assalomu alaykum. Kimyo texnologiya instituti xodimlari va o'quvchilar oramizda oziq-ovqat va vinochilik texnologiyasi fakultetining 25 guruh talabasi kursdoshim Mahmudjon Og'abekning Biz 12-qanday 2 sandiq kitob, bir uyum. Odamlar ortimda